daromadingiz oshgan sari sog'lig'ingiz oshaveradi. Bizga yo'l ko'rsating, va qanaqa qilib kamaytiramiz. Oiladan kimdir kelib oladi yoki xo'jayini kelib oladi Amerikaga. Keyin undan bir 6 oy, 7 oylardan keyin oilasiga ergashadi. Kezini bering mana. Xotin oldingizda o'tiribdi. Keldi, Nigora, biz 250 ming dollar oyligimiz bor. Qarorimiz 60 ming, 70 ming yaqin soliq chiqyapti bizga. Qayerdan boshlaymiz ishni? Sizni biz ishga olmoqchimiz. Bizga yo'l ko'rsating, va qanaqa qilib kamaytiramiz. Nima qilyapsizlar daromadinglar bilan? Qanchalik qo'rqinchli eshitilmasin, 10-15% soliq to'lar ekanmiz-da. 250 ming dollar oylik qilsak ham. Agar shu planlarni qilsak. Qadrli Kaktus muxlislari, bugungi sonimiz Amerikada soliqlar to'lash bo'yicha bo'ladi. Bugungi mehmonimiz Nigora, o'sha soliqlar bo'yicha mutaxassis. Desmasam 17 yilgacha tajribaga egasiz va hozir soliqlar bo'yicha ishlaylar. Ular bilan yaqinda mana bilamiz, Amerikada hozir soliqlarni to'lash davri. Shuning uchun hammada kichkinami, kattami darajada soliqlarni to'lash bilan shug'ullanishyapti. Bu Kaktusdagi sonimizning maqsadi sizlarga shu bo'yicha maslahat berish. Ular so'radilar, bulardan hozir so'radilar, klientlarni asosiy qiziqtirayotgan narsa nima? Bu kamroq soliq to'lash. Shuni qonuniy yo'llarini ko'rish va umuman foydali maslahatlar berish. Shuning uchun xush kelibsiz dasturimizga. Rahmat kattakon. Rahmat Taklifinglar uchun rahmat. Siz ko'rganimizdan xursandmiz. Ozgina siz haqingizda ozgina gaplashib olamizda, backgroundingizni aytib bersangiz, keyin savollarni boshlaymiz. Backgroundimdan boshlaymiz. Shunaqa. Backgroundim Toshkent moliya institutini bitirganman, bakalavriat va magistraturasini. Keyinchalik Amerikaga ko'chib kelganimizdan keyin tax expert licensini olganman. Shundan beri soliqlar bo'yicha mutaxassis hamda finansiy sohada ishlab kelaman. Shunda siz Amerikada hech qanaqa o'qishda o'qimagansiz, magistr yoki bakalavr bosishida tax bo'yicha demak shunaqa qilsa bo'ladi. Litsenziyani olib ish boshlasa bo'ladi. Da, bo'ladi. Tushunarli. Shunaqa, bo'lmasa savollarga o'tamiz? Boshlaylik ham. Boshlaymiz. Savollarni ko'proq case ko'rinishida beraman, chunki har xil tipdagi odamlar bor, har xil ish qilayotgan odamlar bor hozir. Shuning uchun hammaga birga aniq qilish uchun, cover qilish uchun savollarni har xil case ko'rinishida beraman. Birinchisi, asosiy anonimiz, masalan, green card yutishlar deylik. Bilasiz, O'zbekistonda har yili 5000 ta odam green card yutib Amerikaga keladi, taxminan. O'shanda ba'zida shunaqa случайлар bo'ladi, ba'zilar oilaviy bo'ladi-da. Birinchi oiladan kimdir kelib oladi yoki xo'jayini kelib oladi Amerikaga. Keyin undan bir 6 oy, 7 oylardan keyin oilasiga ergashadi. Shunaqa sharoitda bu odam butun Amerikaga kelgan odam oilaviy topshiradimi soliqni yo hali O'zbekistondagi oilasi uchun ham ichkariga kirib topshiradimi yo o'zi topshiradimi? Shu bo'yicha boshlaylik. Juda ham yaxshi savol, chunki ko'pchilik menimcha shu holat bilan kelishadi. Ayniqsa bizda oilaligini olib kelishdan oldin o'zlari kelib, masalan, erkak tomon o'zlari kelib, settle qilib, ijaraga uy olib, ish topib, keyin oilasini olib kelishadi. Bu holatda agar misol qilib sentyabrda u kim keldi deb o'ylasak, ish topib, kelishlaridan keyin green cardda yutgan odam kelganlaridan keyin уже social security number olishlari kerak. Shuni olgandan keyin yil bo'yicha yil oxirida agar kontraktor bo'lib ishlagan bo'lsalar 1099 formasini oladilar, agar employment full time employment bo'lsa W2 formasini oladilar. Da 31-yanvargacha keyingi yilda oladilar. Shu bo'yicha soliq deklaratsiyasini to'ldirishlari kerak. Bu holatda chunki oila a'zolarida hali social security yo'q, hali ular Amerikaga yetib kelishgani yo'q. Shuning uchun married filing separately eng ma'qul filing status hisoblanadi. Chunki ko'pchilik mana shunda xato qilib qo'yishadi, single qilib qo'yishadi. Married file separately qilganda, ya'ni uylangan lekin alohida soliq topshiryapti-da. Bolalari ko'rsatsa bo'ladimi? O'zbekistondagi bolalarni? Bolalari o'zlari bilan yashagan bo'lishlari kerak. Married file separately bo'lganda bolalar kirmaydi o'tga, taksga. Yo'q, kirsa bo'ladi. Agar bolalari o'zlari bilan umuman married file separately qilinmaydi bolalar bilan qilganda, chunki head of household bo'lib qoladi. Head of the household. Shunaqa bo'lib qoladi. Bolalarni qo'shsa, lekin bolalarni qo'shish uchun o'zlari bilan 6 oy
dan ko'p yashagan bo'lishlari kerak, 50% dan ortiqroq hamma xarajatlari o'zlari ko'targan bo'lishlari kerak. Shuning uchun unda anaqa ekanda Nigor, bu yoqqa kelib turib agar farzandlar O'zbekistonda bo'lsa, ya'ni child creditlardan foydalana olmas ekanda. Yo'q, qila olmaydilar. Chunki birinchidan social security numberlari bo'lmaydi, ikkinchidan hali yetib kelishgani yo'q O'zbekistonga. Shunga eng oson ma'qul hisobi merit filing separate birinchi yilga. Faqat single deb ko'rsatmaydi, uylanganligini ko'rsatadi-yu, lekin oilasini kiritmaydi. Demak, oilasini O'zbekistondagi daromadi ham qo'shilmaydi. Bola puli deydi bizda shu child kreditlarni ola olmaydi. Da, to'g'ri. Bolalar pulidan. Endi Amerika keldi. Oilasi bilan keldi. Endi boya aytganingizdek 1099 bilan W2 ni qanaqa tushuntirib o'tsak bo'ladi? 1099 formasi bu asosan masalan DoorDash, Uberda ishlagan, haydovchi bo'lib ishlagan, haydovchi, dastlab ham shunaqa qoladi. To'g'ri, shunaqa 1099 formasini olishadi. Bu nima degani? Demak, W2 degilar full employment. Sizda employment agreement bor, soatlari belgilangan, nechadan nechagacha ishlashingiz, qo'shimcha benefitlar bo'lishi mumkin, отпуск yoki 401k, страховка, insurance, medical insurance, shu narsalar bo'ladi. Lekin W2 da 1099 da bu ko'proq biznes qilib hisoblanadi. Shunda hech qanaqa soliq ushab qolmaydi. Ish bergan odam hamma soliqlarni to'lash o'sha kontraktor bo'yicha ishlagan odam bo'yinda bo'ladi. Taxminan 15.3 15.3% naloglari bo'ladi. Вот shu naloglarni o'ziga to'lash kerak. Ham employer, ham employee taxes are paid. Manda bitta savol keldi shu joyiga. Qarang, hozir ikkalasini formasida aytdik-ku, bu yerda biznesmenlar ham bor-da, ishchi olayotgan. O'shanda ular qaysi biridan foydalansa, ish beruvchiga qulayroq. W2 dan foydalansinmi yo 1099 danmi? Ish beruvchiga. Mana biznesim bor, mana yur firmam bor. Men bitta paralegal olmoqchiman. Lekin men kamroq o'sha soliq to'lab, effektivroq foydalanmoqchiman bu strukturadan. Qanaqa maslahat berasiz? Unga siz masalan bu faqat qanaqa tomonidan выгодный deb ham qarab bo'lmaydi bundan. Buni o'zini formalari bor-da, ishga qarab. Faqat formasi emas, siz tushunishingiz kerakki, mana shu odam faqat men uchun ishlaydimi, 8 dan 5 gachami full control qilasizmi shu odam? To есть masalan siz 1099 qilishingiz mumkin, lekin IRS keladi, yo'q. Bu 1099 emas edi. Bu 1099 emas, chunki sen полностью kontrol qilasan shu odamni. Отпускasi bor, benefits bor, ko'p nyuanslari bor shuni. Shunga clearly distinguish qilish kerak shu 1099 kontrakt bilan employmentda self-employed like 1099 kontraktorlarda ular o'zligini ish joyini ta'minlashadi. O'zlarini vaqtini belgilashadi, qancha vaqt sizga ketkazishlik mumkin. Shunga qarab siz kontraktda shu narsalarni aytib o'tishingiz kerak. Tushunarli. Bu bana endi ishbay bilan soatbayga o'xshabdi. Kontraktlar proyekt berasiz, har bitta loyiha ustida ishlaydi. Narigin soatini olasiz, soatiga pul berasiz. Shunaqa desa ham bo'ladi. Endi Nigor qarang, umuman Amerikada ishlayotgan vatandoshlarimiz endi ko'pchilik ingliz tili bilgani uchun YouTubedan ham qaraveradi. Tax planning bo'yicha ingliz tilida juda ham ko'p ma'lumotlar bor. Biz ham nima qildik? Menimcha biz podkastimizni ko'radigan odamlarning asosiy maqsadi men ishlayapman, qanaqa qilib, yana qanaqa strategiyalar bor soliqimni kamaytirish uchun. Ya'ni o'tgan gal ham bir gaplashgandik, 74,000 betlik tax code bor-da, IRS da naqasi bor, qonunlari bor. Shu qonunlarni soddalashtirib, endi hozir case haqida gaplashamiz dedik-ku, shu haqida boshlasak, masalan, oila bor, xotin pul qiladi. Nima qilsak, bu odamga biz qanaqa yordam bersak bo'ladi, soliqlarni kamaytirish, ya'ni qonuniy yo'llar bilan. Eng birinchisi menimcha hamma benefitlarni, kreditlar haqida ma'lumotga ega bo'lish. Shundan boshlaylik. Masalan, child tax credit bor, earned income tax credit bor, educational tax credit bor, keyin energy efficiency tax credit bor. Kreditlar juda ko'p. Lekin hamma ham bilmasligi mumkin. Qachon shu narsa to'g'ri keladi bularning holatiga, shuni ham bilmasligi mumkin. Birinchi o'chiritda o'sha hamma tax kreditlardan maksimal foydalanish kerak.
keyin analiz qilish kerak. Oila uchun standard deduction yaxshimi yoki itemized deduction soliq to'lash uchun. Ko'pchilik bilmaydi masalan itemized deductionni. I standard deduction qilishadi. Balkim o'shaning uchun ham spetsialistga borishsa, shu analiz qilsa bo'ladi. Ikkitasini qaysi bir menga qulayroq bo'lsa, shuni olish kerak. Mana shu spetsialistga borish dedingiz-ku. O'sha qachon anu kerak? Men hech qachon spetsialistga bormaganman-da. Men chunki har doim ishim bo'lgan, oyligim olganman. O'zim qilganman yil oxirida. Unaqa ko'p bunaqa itemize qiladigan darajada bo'lmaganda, qaysi urovingga kelgandan keyin, yo'q, men to'xtaman. Undan ko'ra men bu налог berishlaydigan kim bilandir qilaydi. Undan ko'proq pul qaytaring yoki to'g'riroq qilaydigan narsa qachon kelish kerak? Soliqlaringiz ancha complicated bo'lishni boshlagandan keyin, masalan, agar faqat masalan W2 income earners, 2 children, qanaqadir особый anaqalar bo'lmasa, qiyin income yoki boshqa har xil anaqa bo'lmasa, o'zingizlar bemalol faoliyat qilishingiz mumkin. Rostdan TurboTaxmi boshqa software olib tezgina qilsa bo'ladi, bu muammo emas. Ular savol berayotganda sekin-sekin chiqib keladi. Bu daromadingiz oshgan sari solig'ingiz oshiradi. Chunki progressivная шкала налогообложения Amerikada. Shu uchun ham shunda уже tax planning qilishingiz kerak va o'ylashingiz kerak har xil yo'ldan. Again, hamma taksi soliq to'lashdan ketib bo'lmaydi. Ko'pincha defer qilishingiz mumkin. Birinchisi, hamma benefitlardan, kreditlardan hozir foydalanishingiz kerak. Keyin defer qilishingiz kerak. Amerikani soliq siyosati reinvestmentda ko'proq targ'ib qiladi. Chunki hozir masalan reinvestment qilsangiz, topgan daromadingizni, demak, o'sha reinvestment qilgan xarajatlaringizni hozir olasiz, soliq summasi sizda kamayadi hozir. Shunga ekonomikani drive qiladigan bitta tool deb hisoblayman, chunki all the time pushes you to reinvest the system. Otherwise you keep paying taxes. Uning uyda turmasin, ishlasin. Masalan, keyin ko'pchilik biznes ochishadi. Biznesning bir necha formalari bor soliq bo'yicha-da, S corp, C corp, partnershiplar bo'ladi. Bu shu darajaga kelganda yoki investmentlar bo'lsa, stock investments, boshqa investmentlari bo'lganda yoki shu vaqtda уже tax specialistga murojaat qilish yoki tax planning qilayotganda, mana bolalari bor, katta bo'lishyapti, educational fundlari bormi, qanaqa qilishsa bo'ladi. Shu vaqtda o'sha investmentga o'tish oldiga aniq qilaylik-da, qarang. Ko'pchilik vatandoshlar IT sohasida, biz Virginia tomonda yoki umuman o'zbek jamiyatida IT oilasini olaylik, shundan boshlaylik. Mana eri xotin yoki eri ishlayapti, xotin uyda. Shundan boshlaylik. Eri xotin IT sohasida 150 ming qiladimi, 200 ming qiladimi? Boya gapingizga men o'zi tax fayl qiladigan odamman tushunmayman o'zi, to'g'risi aytsam. Qanaqasiga qarasangiz ham baribir tax bo'yicha mutaxassis olib kelsangiz, baribir saving qilib beradi-da. Unga tax mutaxassiga bergan pulingizdan ancha savings qilib beradi. Uni boshqa men bilmayman, tushunmayman nimaga odamlar o'ziga o'zi tax fayl qiladi. Agar sizdan uningiz rostdan bo'lsa, bizneslaringiz ko'p bo'lsa, investitsiyalar. Yo, biznes ko'p emas. W2 da ishlagan, hozir o'shanga kelamiz-da, hozir. Boshlaylik, masalan, IT bitta soha bo'lsin yoki advokatlar, farqi yo'q sohasini. O'rtacha oylikni olaylik. 80 ming, 100 ming deylik o'rtacha oylikni. Er xotin ishlayapti, 200-250 ming pul qilishni boshladi. Shundan boshlaylik. 200-250 ming dollar bir oila qilayotganda, bir yiliga daromad qilayotganda, ular itemized deduction qismi, standard deduction qismi, shundan boshlaylik. Ikkalasini tushuntirib beringda. Undan keyin agar itemized ga o'tganimizdan keyin ana alohida har bitta xarajatlar yozishni boshlaydigan bo'lsak, nimalar kiradi, shu yo'nalish bo'yicha ketilgan. 250 ming dollarni o'rtacha tax bracketi qancha bo'ladi? 24-28 20-24% bo'ladi. Yeah, men shunaqa bo'ladi. Standart oladimi, itemize qiladimi odam? It depends. Okay. Shu kezini bering mana. Er xotin oldingizda o'tiribdi. Keldi, Nigora, biz 250 ming dollar oyligimiz bor. Qarorimiz 60 ming, 70 ming yaqin soliq chiqyapti bizga. Qayerdan boshlaymiz ishni? Sizni biz ishga olmoqchimiz. Bizga yo'l ko'rsating, va qanaqa qilib kamaytiramiz? Bu yaxshi savol.
It depends deganim, chunki har doim agar u kim kelsa, savol berish boshlasa shunaqa deymiz. Har xil yo'llari bor-da, shuning uchun ham it depends deb boshlaymiz. Birinchi W ni qarash boshlaymiz. W ni qaraganimizda aytamiz, nima qilyapsizlar daromadinglar bilan? Mana ko'pchilik bizda educationga juda ko'p e'tibor beradi bizani diaspora. Ko'pchilik to'lovli maktablarga yuborishadi, pul to'lab o'qiydigan maktablarga yuborishadi. Juda ham qimmat. Вот birinchi ko'radigan narsam, masalan W2 income bo'lsa, aytaman, ishxonangizda hamma benefitslarni olyapsizmi? Lekin ko'pchilik odam shunaqa qiyin yoziladiki, legal language juda ham qiyin. Amerikada masalan hammasini odamlar erinadi buni ko'rib anaqa qilishga, qarashmaydi ham nima bo'layotgan. Вот birinchi narsa aytamanki, agar ishxonangizda Cafe 125 plan bo'lsa, olinglar, chunki bolanglar bilan 5000 gacha child education credit, child tax credit qilishinglar mumkin. Child care credit. Bu nima degani? 5000 gacha daromadingizni soliqqa to'lamaysiz. Soliq to'lamaysiz bu amountdan полностью o'sha educational facilityga o'tkazishinglar mumkin. Agar shuni ishxonada qilmasangiz, W2 bilan ish bilan qilmasangiz nima bo'ladi? Maksimal 3000 olishingiz mumkin. 3000 daromadingiz yuqori bo'lgani uchun 0.2% juda ham kam impact bo'ladi. To есть ko'p deduction qila olmaysiz. Buni ishxonani o'zi sizga aytmaydi buni? Yo'q, aytmaydi. Chunki ishxonada benefitslar ko'p. Buni olish kerak. Hech kim aytmaydi, tushuntirmaydi bu narsani. Otimiz kafeni nima deysiz? Cafe 125 plan deyshadi. Child care tax benefits. Child care tax benefits. Men biz eshitayotganlar birinchi qiladigan shu. Ishxonasiga ish beruvchiga aytish kerak, mana shu child benefitdan men foydalanmoqchiman. Qanaqa formani to'ldirish kerak bo'lsa, to'ldirib beringlar dedi. Har bitta farzandga bu $5000. Har bitta farzandga. 4ta 5ta bolasi bo'lsa, $20,000 savings so'rar ekan. 4ta tam limitlari bor. Menimcha 4tada уже 3tadan keyin qanaqadir anaqa bo'lishi mumkin. Qarash kerak. Lekin bu bitta example. Bundan tashqari masalan again health insurance birinchisi. Keyin 401k. Ko'pchilik bizda afsuski pensiya vaqtini o'ylashmaydi. Nafaqaga chiqadigan vaqtni qancha oqboqli boshlasangiz, o'shanga fondga ajratishi shuncha yaxshi, shuncha ko'proq o'sadi, ko'payadi davr vaqt o'tgan sari. Shu masalan 401k bo'lsa, u tax bilan to'lamaysiz, soliq to'lamaysiz bu summadan. Hozir ko'rmaysiz bu pulni. Bu ham ishxona orqali qilinadi. Ishxona orqali qilinadi. Endi qarang, ana qilib soddalashtiringlar. $250,000 er xotin pul qilyapti. $250,000dan 3 ta farzandi bor. $15,000 save qildik, ya'ni tejadik ishxona orqali. 15,000 ni siz save qilmadingiz. 15,000 daromadingizga soliq to'lamadingiz. Ana $250,000dan 15,000 olib tashladik. Qolganiga keldik. Endi hozir ikkita narsani aytdingiz. Health savings account deysiz va 401k deysiz. Health savingsdan boshlaydik, o'shani qanaqa HSA health savings account, HSA bu ham eng zo'r tax strategiyalardan bittasi hisoblanadi, chunki agar health insurance ni silver yoki bronze planini olsangiz, siz eligiblesiz HSA ga. Agar gold olsangiz, уже qila olmaysiz. Oddiyroq health insurance olishingiz kerak-da. Oddiyroq health insurance, lekin bundoq olib qolganingizdan shunda klient bilan gaplashamiz, tushunamiz. Agar sizda qanaqadir health issues bo'lmasa, yosh bo'lsangiz, health issues bo'lmasa, sizga eng arzoni ham bo'laveradi. Endi health insurance siz olmaysiz-ku, ishxona beradi-ku sizga. Hozir W2 haqida gaplashyapmiz biz. Har doim ko'p like sizni portion of payment bo'ladi. Ishxona hech qachon 100% sizga health insurance bermaydi. Qaysidir bo'limini 50% ni to'lab berishi mumkin. Qolganini siz to'laysiz. No, o'sha HSA benefit uchun albatta shu health insurance'da qatnashingiz kerak. Uni alohida health insurance'siz ola olmaysiz. Tushundim. Health insurance oldingiz ishxonadan HSA account ocha olasiz, lekin gold emas, silver bilan bronze ochgan. Xo'p, silver bronze ochdingiz. Endi nima qilamiz health savings account? Endi mana oila uchun menimcha 7300 mi oila bo'lsa, married filing jointly bo'lsa, $7,500 $7,300 ajratishingiz mumkin. Bu summa ham soliqqa tortilmaydi. Agar single bo'lsa, menimcha 4,000 atrofida edi.
4,5 ming. Olganman. Unga sizda bor Bor manda HSA. shunga kontribut qilasiz yil davomida, bu soliqqa to'lamaydi. Nimasi yaxshi? Yana davom ettirish kerak o'rganishni. Agar HSA shotingizni tegmasangiz, unda reinvest qilsangiz bo'ladi. То есть har xil fondlarga yana o'sha pulni invest qilsangiz bo'ladi. Limitations, bu pulni faqat sog'liq meditsinaga ishlatishingiz mumkin. Meditsinaga masalan doktorga borsangiz copay degan narsa bor. Asosiy summani insurance to'lab beradi, lekin yana kichkina summa $50-100 copay bo'lishi mumkin. Shuni HSA kartadan to'lash mumkin. Dori olsangiz HSA kartadan to'lash mumkin. Yana ba'zi bir narsalarni insurance qoplamaydi. Masalan LASIK, mana korreksiya zreniya. O'shalar HSAdan to'lasa bo'ladi. HSA to'lasa bo'ladi shunaqa narsalarni. Bitta moment bor deyman, shu HSA bo'yicha men aytib ketay. Qarang, bizda ishxonada mana bunaqa sistema ishlardi. HSA olsangiz, siz aytayotgandek silver anuni olamiz. Lekin agar oilangiz bo'lsa, farzandlaringiz bo'lsa, yoshroq bo'lsa, ayniqsa ko'p doktorga borasiz-ku, HSA mana bunaqa line-dan ochib, sizga ko'proq rasxodga ham tushib qolishi mumkin. Shunga necha marta borishini, qanchalik darajaga u kerakligini insurance bilish kerak-da. Chunki men misol uchun yoshman, men endi bunaqa obviously ko'p bormayman doktorga. O'shaning uchun menga yaxshi variant edi. Lekin bizda oilaliklar unaqa zo'r variant emas edi bu. Chunki ularning masalan, agar masalan homilador ayolingiz bo'lsa yoki kichkina bolalaringiz bo'lsa, unda bu unaqa agar homilador ayolingiz bo'lsa, gold bilan borish kerak. Eng zo'rini olish kerak. Lekin kichkina bolaga o'zim bu yerdagi doktorlar kichkina bolalar bilan ham ko'p ish qilishmaydi na samom деле. Masalan, borsangiz, Farhod siz bilasiz hozir masalan, deb doktorlarga boravermaysiz bola bilan unaqa. То есть bir marta, bir yilda 1-2 marta borasiz. Bo'ldi, agar biz qo'rqamiz borishga doktorga. Shamollaganda borsangiz, men bordim yaqinda, o'g'lim olib xat keladi keyin, chiroyli. Shunga arzimagan narsaga ham yo'q, anaqa gap qo'rqishda emas, ular masalan immunitetga ko'proq tayanishadi. Immunitet orqali tuzalib ketishingizga anaqa qilishadi. Masalan, yaqinda masalan biz borib keldik, 40 bo'ldi temperaturasi, 2 kun keyin temperatura yo'q, lekin yo'tal, burun anaqalari bor desam, hech qisi yo'q. Yaxshi bo'lib ketadi. 2 haftacha shunaqa bo'lasizlar dedi. Hech narsa yozib berishgan yo'q. Shunaqa o'zi immunitetni naqsin deydi. Yaxshi ketyapmiz Nigora. 250 ming oyligimiz bor edi. $15,000 child credit oldik. Ishxonaga aytdik, WT olayotgan joyimizga bizga shu narsani qo'yib berdi. Kafe nima dedingiz? Cafe 125. Cafe 125 plan o'shani qo'ydik. Undan keyin HSA account ochdik. HSA accountga 7 ming, 22 ming save qildik. 250 mingdan taxable income'imiz, ya'ni soliq to'laydigan taxable income soliq to'laydigan income'imiz 230 ga tushdi deylik. 20 mingga olib tashladik. Keyin pastga qarab ketyapmiz. Endi albatta har bitta soliq to'lovchi nafaqa fondiga ajratish kerak. Chunki vaqt shunaqa o'tib ketadi, bilmay qolasizlar. Bu boshidan birinchi oyligingizni oldingizmi, srazu qilish kerak deb o'ylayman shu narsani. 401k contribution u ham taxable income ni kamaytiradi. 401k 23 ming bir yiliga qo'ysangiz bo'ladi. Qo'ysangiz bo'ladi ishxonadan. Ishxonada yana важный moment matching bo'ladi. Chunki employers anaqa поощрять qilishadi. Match qiladi ular. Shunaqa match qilishi mumkin. O'sha siz bilan bir xil miqdorda yo'q, bir xil emas. Hammada har xil. Masalan, kimdadir 3%, kimdadir 4, 7% yoki u ham progressivni bo'lishi. Agar 2% qo'ysangiz, men ham 2% deyish mumkin. Shunga o'sha benefitni ham ko'pchilik olishmaydi. Bu free money. Endi 401k ichiga kirib ketmaylikda. Qarang, biz soliqni kamaytirish bilan o'ramizda. O'sha 401k soliqqa to'ldirilmaydi. Masalan, 23 ming, 20 mingdan ustiga yana 20 ming, 23 ming dollar, ya'ni 43 ming dollar, cho'ntagida pul qolmayapti-yu, 43 ming dollarni biz soliqdan oldin turmush o'rtog'iga ketamiz. Ikkita 23 ming dollardan. Da 46 ming. O'zi Excel qilsak bo'lar ekanda, anaqaga Excel qilib yozib chiqsak bo'lar ekan hammasini. 46 ming o'shanga olib tashlash. Yana kamaydi. Masalan, 180 mingcha qoldi masalan. 66 ming chiqib ketdi hozir bizdan. Okay. 250 mingdan 66 ming chiqib ketdi.
190 qoldi. 190 ni yana davom etaylik. 190 mingdan agar standard deduction qiladigan bo'lsangiz 27700 menimcha hozirgisi standard deductiondan o'shani просто olib tashlaysiz 27700. Siz 190 ming dollar daromadda siz itemized deduction qilmaysiz, alohida yozish. Itemized deduction qilish uchun ko'rish kerak qaysi biri выгодный. Masalan, itemized deduction qachon qilinadi? Agar masalan uy olgan bo'lsangiz, shu yil uy olish uchun uyga kredit stavkasini tushirish uchun balkim points sotib olgandirsiz. Shuni hisoblashingiz kerak. Itemized deductionga nima kiradi? Interest expense for the mortgage. Keyin plus property taxes, property and other taxes. Masalan, mashinaga nalog bo'lsa ham shu ham kiradi. Points masalan shu uchtasini oldingiz, agar shu uchalasini summasi 27700 dan ko'proq bo'lsa, unda sizga itemized qulayroq. To есть standard deductiondan ko'p xarajatingiz bo'lsa itemizedga o'tasiz, agar 27 mingdan kam xarajatingiz bo'lsa standardda qolaverasiz-da. To'g'ri. Masalan, agar ijroda turgan bo'lsangiz, unda itemized deduction sizga to'g'ri kelmaydi. Chunki no interest, no points. Unda qarang, boyagi taxable income'imizni, ya'ni soliq to'lanadigan daromadimizni 190 ga tushirdik. 250 dan 190 ga hozir o'zi tushdik. Bu ancha foydali ma'lumot bu. Endi 190 dan keyin ikkita yo'limiz bor. Standart qilamizmi yoki itemized qilamizmi? Deylik standartda oldik. 27 ming undan olib tashlaymiz. To'g'rimi? 190 dan yana 30 olib tashladik. Qancha qoldi? 160 qoldikmi? Endi 160 ga keldikda, o'shandan keyin klientga aytasizmi? Endi to'lagini endi olib. Bu tushunib kelganda, yo'q, endi soliq. Endi insof sayin baraka. Endi soliqni hisoblaysiz shu vaqtda. Soliq summasini hisoblaganingizdan keyin yana child tax credit bor. Birinchisi child care tax credits. To'xtang, yana child tax credit, lekin u boshqa. Masalan, bolani ko'paytirish kerak ekan. No, 3 ta idealni. 2000 dollargacha har bitta bolaga olishingiz mumkin. Phase out. Agar daromadingiz, oilaning daromadi menimcha 400 mingdan yuqori bo'lsa, уже phase out boshlanadi. Chunki Nigor unaqa desa bo'ladimi? 3 ta bolagacha soliqlar yaxshi. 3 ta boladan keyin yo'q, unaqa desa bo'lmaydi. Again it depends. Boshqa narsalari bo'lishi mumkin. Har bitta odam masalan, hamma odam standardized emas-da. Masalan, har bitta odam kelganda polностью o'rganasiz shu odam. Mana kasal emas, nimasi bor, nimasi yo'q. Bolalari qancha, qanaqa planlari, qayerda o'qishmoqchi, bu juda ham nyuanslari ko'p. Mana taxminan 27 ming olib tashladi, 160 ming qoldi. Soliq hisobladik. 20% deylik, 32 ming dollarda masalan soliq bo'ldi. Undan keyin anaqaga qaraymiz. 3 ta bolalari bor, masalan. 3 ta bolalari bor. Birinchidan 17 yoshdan kam bo'lishi kerak. Har bittasiga qanchadan pul dedingiz? 2000 dollardan. 6000. Agar 17 yoshdan kam bo'lishsa, agar ular bilan butun har doim yashashgan bo'lsa, ikkita kriteriyasi bor. Unda 6000 ga soliq summasi. Налогооблагаемый доход emas, aynan soliq summasi kamayadi 6000 ga. Lekin bolalari yana bitta yo'li bor. Agar ota-onalari bo'lsa, masalan, ota-onalari shart emas birga yashashligi, other dependent, agar 50% dan daromadligi kam bo'lishi kerak ota-onalarini limiti bor. Agar 50% dan ko'proq ota-onalarining xarajatini to'lagan bo'lsa, ularni ham как dependent olishligi mumkin. Lekin ota-ona Amerikada bo'lishi kerak. Social security bo'lishi kerak. O'zbekistonda social security bo'lishi kerak. Agar social security borda O'zbekistonga ketgan, ota-onam O'zbekistonda yashab yuribdi. Ularni men fayl qilsam bo'ladimi? Dependent qilib? Dependent qilish uchun isbotlab berishingiz kerak. 50% dan ko'proq xarajatlarni siz ko'tarayotganingizni. Shunaqa bo'lsa kerak o'zi. O'zbeklarda 100% ko'taradi. 100% isbotlash qiyin. Ularni xarajatini qo'yasizmi o'tga? Agar ularni xarajatni qo'ymaysiz, faqat ularni как dependent qo'yish kerak. Dependent qancha kredit? $500. 500 dollar. Qarang, 3000 bolaga oldik. 3000 3 ta bolaga. 6000 oldik. Boyaga 160 ming dollar tushgan anaqamiz, yana 6000 ga kamaydi. Yo'q, 160 ming emas, soliq summasi. Uni tax soliq summasini o'zi, masalan, solig'ingiz 30 ming bo'lgan bo'lsa, solig'i shu pulga 30 ming soliq to'lashingiz kerak bo'lsa, endi 30 ming emas, 24 ming, ikkita otangizni qo'shsangiz, yana 1000 dollar kam, 23 ming. Siz yordam olasiz, beradigan solig'ingizdan to'laysiz. Beradigan solig'ingizdan olasiz. Undan keyin
yana qaraysiz masalan again agar balki bitta bolalari o'qishda o'qiyotgan bo'lishlari mumkin institutda o'qiyotgan bo'lishlari mumkin unga qaraysiz bola o'qiyotgan bo'lsa yana qo'shimchasi bo'ladi yana boshqa kreditlar ham borda masalan life time learning credit American opportunity credit degan narsalar ham bor shularni ham ko'rish kerak qualify bo'ladimi yo'qmi lekin nyuanslari bor chunki at some point they phases out tushundim endi o'sha boyagi $250,000 daromad qiladigan oilani butun hamma rejalari qilib chiqqaningizdan keyin standart dedashni olgandan keyin taxminan qancha soliq to'laydi hozir men bu holatda 20 qanchaga keldi 23 mingga bizani 23 ming soliq to'laydi 23 ming menimcha $250,000 daromad qiladigan odam 23 ming ya'ni 10% soliq to'lasin davlatga ham pul kerak to'g'ri yana state taxes degan narsa ham bor to'g'ri yo'qqa kelmay turaylik hozir bu federal tax haqida gaplashyapmiz bu Washington DC'ni cho'ntagiga boradigan yo'q Washington DC emas ko'pchilik Virjiniya turadi Virjiniyaga boradi yo'q federal tax federal tax to'g'ri DC'ni oldin to'ldirib olaylik to'ydirib olaylik ayirasi anaqasiga cho'ntagiga demak qanchalik qo'rqinchli eshitilmasin 10-15% soliq to'lar ekanmiz-da $250,000 oylik qilsak ham agar shu planlar qilsak agar shuni to'g'ri qiladigan bo'lsak qo'lga tushadigan pulingiz ham kamayadi chunki 46 mingni olib qo'yishingiz kerak 7,5 mingni 50 mingni уже future anaqaga qo'yib qo'ydingiz ishlatishingizga то есть hozir do'sti bo'lmaydi shu pulga sizga ko'pchilik aytadi-da masalan shu forovon keyingi pul qo'ygin desa aka pul hozir menga kerak hozir kerak pul deydi men endi nima qilaman 60 ga kirgandan keyin pullarni deydi bu masalan sizni на самом деле topikis nimaga desam chunki men o'ylayman qachon forovankaga qo'yish kerak agar boshqa yo'lni bilmasangiz unda forovankaga qo'yish kerak lekin agar aytasiz yo'q men bu yil shu pulni 46 mingni biznes ochaman men boshqa yo'li bor pul topadigan shuni ko'paytirishi mumkin desangiz albatta o'zingiz uchun eng financially to'g'ri qarorni qabul qilishingiz kerak lekin aniq bilasiz hech narsa o'ylab topmaysiz faqat buni отпускка mana bu xarajatlarga ishlatsangiz unda конечно albatta forovankaga qo'yish kerak menimcha yaxshi ketyapmiz qarang boya ikkita er xotin daromad qiladiganini standart deduction'ni ishlatib 10% ga tushirdik-da solig'ini bu juda foydali bo'ldi men hozir yana bitta ikkinchi anaqasini bir savolni beraydi aytmaysiz deduction bo'yicha keyin davron yana qanaqa savolingiz bo'lsa berasiz shunda men anaqa qilaman er xotin ishlayapti endi xotini uyda biznes ochdi xotinini WT income yo'q xotini Amazondan uzuk sotyapti yoki Amazondan qanaqadir narsa sotyapti eri oylikda ishlayapti xotini biznes boshladi shundan yuriliganda yana oylik o'sha turaversin ya'ni $250,000 daromad yillik $200,000 eri qildi bu yil $50,000 Amazondan foyda keldi xarajatlardan keyin hammasidan keyin xuddi boyagi xarajatlar qilgandan keyin endi bu xotini baribir anu child credit ola olmaydi chunki ish beruvchi yo'q u yerda o'zi ish beruvchi child care tax credit child tax credit shuni boyagi ssenariy bo'yicha pastga tushaylik boyagi ssenariy bilan tushish uchun birinchidan self employedlar soliqqa 15.3% to'lash kerak umuman at net income то есть bu ko'proq masalan ishxonada 7.65% employer to'laydi qolganini siz to'laysiz 50-50%. Unda foyda bo'lmaydi-ku. Boya biz 10% ga olib keldik o'zi daromad solig'ini. Yo'q, lekin na samom деле foydali. Bu juda ham foydali. Ko'pchilik bizani recent immigrants or uyda ayollar uyda o'tirganlar ko'pchilik shuna qilishi mumkin. Masalan, biznes ochishadi. U biznesda ko'p narsani write off qilish kerak. Ko'pincha u biznes negative income bilan tugaydi. Agar hamma to'g'ri qilsa, boshida hamma narsani to'g'ri qilsa, masalan, chunki biznes ochayotgan bo'lsa, balkim uylarini qaysidir xonasini home office deduction qilishligi mumkin. Shuni mana qilib boya ssenariy qilib yurozaylik, shunda aniqroq bo'ladi, qarang. Bas aytayman, 200 ming eri qildi, $50,000 xotinidan income keldi. Xotini Amazonda biznes qilyapti. Biznes ochdi, narsa oldi, narsa sotdi. Yil oxiriga keldi, dekabr yopildi, aprelda sizga telefon qildi, Nigora, biz eri xotinimiz, xotinim biznesi bor, meni WT income bor. Boshlang.
rosa ko'p organizer yuboraman to'ldiringlar deb. No, anaqa birinchidan hamma xarajatlarni yurg'izib borishlar kerak. Biznes uchun aktiv hisoblanishi uchun IRSga isbotlab berish kerak. Ha, meni rostdan ham biznes qilmoqchi edim. Bu meni hobbi emas, chunki agar hobbida loss bo'lsa, uni write off qila olmaysiz. Shunaqa narsa bor. Shuning uchun ham biznesni qilganda hamma yugurib, masalan, biznesning nomini ochishadi, biznesni registration qilib qilishadi. Lekin gap unda emas. Siz ko'rsatib berishingiz kerak. Alohida shotingiz bo'lishi kerak. Masalan, alohida business checking account, alohida kredit karta, uydagi xarajatlaringiz bilan umuman aralashtirish mumkin emas. Chunki aralashtirsangiz, demak aytadiki, bunda hammasi aralashtirilgan, bu hobbi, bu seriyozniy biznes deb ko'rilmaydi. Shuning uchun shu joyda Davron for the record, Cactus business hobbi emas. Ilohim. Shuni ko'rsatasiz. Chaqirib qolsa. Masalan, EIN number olishingiz kerak. Soliq to'lovchini nomerini olishingiz. Agar biznes ochsangiz, soliq to'lovchini nomerini olasiz. Employee identification number deb. Employee identification number. Virginiada bo'lsangiz, Virginia State bilan register qilasiz. Korxonani ochdingiz, EIN number olasiz. Shundan keyin bank account, credit card ochasiz. Eng kam deganda Excelda yuritib borish kerak. Hamma xarajatlarni qancha sotib oldim, mana Amazonda sotyaptilarmi? Qayerdan sotib oldilar shu inventory? Qanaqa qilib sotyaptilar? Qanaqadir packaging, hamma xarajatlarni olib yurishlari kerak. Shu biznes xarajatlarni olib yurganlardan keyin shuni menga olib keladilar. Keyin so'rayman, mashinanglar bormi? Ha. Mashinalarni ishlatdinglarmi biznesga? Ha. Qanaqa ishlatayotganda mileage'larni hisob qilib yurisham. Men magazinga bordim, sotib oldim shu narsani, keyin olib keldim. Shuni mileage'larni hisoblab yurishlari kerak. Chunki mileage'ni keyin IRS limiti bor, 0.67 cents per mile. Shuniga ishlatsa bo'ladi. To есть agar masalan 1000 mile yurib qo'ydingiz shu biznes bo'yicha bo'lsa, 1000 ni shuni qilasiz, u ham xarajat bo'ladi, lekin mashinaga depreciation, remont, shunaqa narsalarni ola olmaysiz agar per mile hisoblasangiz. To'xtang, nima mile-ga juda qiyin ishga o'xshayapti. Men har bir yurganimda hisoblab yuraman. Applicationlar bor. Applicationlar bor. Oson narsa. Boyga anaqaga biz muammomizga to'xtalaylik-da, 250 dan pastga qarab yuraylik. Xotini biznes bo'lgan. Demak, mashinani yozamiz. Mashinani olishingiz mumkin. Mashina. Keyin office, masalan, bitta xonani requirement'i именно bitta alohida joy bo'lishi kerak biznesni qiladigan. Masalan, u xonada televizor ko'rib o'tirib, lekin vaqtingiz bo'lganda ish qilish bu hisobga kirmaydi. Uni kim tekshiradi uni? Biz tekshiramiz. Men aytaman, rasmga olib yuboringlar deyman, chunki bu proof. Agar IRS audit qilmoqchi bo'lsa, ko'rsatish bera olishingiz kerak. Menda kichkina joy, 8 kvadrat metrmi, mana shu xona alohida yoki mana shu joy alohida, shu joyni faqat men biznesga ishlataman, boshqa hech narsa ishlatmayman. Shunda mana uyingiz, katta uyingiz bor. Masalan, 3000 square foot. Undan keyin biz hisoblaymiz. Har xil yo'llari bor square foot o'sha joyni hisoblaydigan. Shu uyni total depreciationdan bu определенный summani shu xonadagi depreciationgacha hisoblab chiqamiz. Shuni soddoroq tushuntirib bering, qarang, 3000 square feetlik uy bor. Ya'ni kvadrat metrga aylantirib o'tiring deyapti hozir. Xo'p, 300 kvadrat metrni masalan xona qilib 3000 square feetdan 10%ni o'zimga ofis qildim. To'g'ri. Endi men to'layotgan mortgajdan tushadimi? Taksdan tushadimi? Qaysi joydan tushadi u? Qayerdan xarajatlar? Anaqadan tushadi. Depreciation uyi narxidan. Uy narxini ham bering, Arlington deylik. Arlington emas, zo'roqon. Arlington qimmat joy. Deylik uy narxi $600,000. Xo'p, $600,000 uy narxini 10% siz $60,000 dan tushasizmi uni? Masalan, business property hisoblanadi. O'sha joyingiz 39 yilga masalan bo'lasiz. 10% o'sha masalan depreciation schedule-ga qo'yasiz uni. Nimaga? Depreciation schedule-ga qo'yib. Depreciation schedule-ga qo'yib, shuni hisoblaysiz. Mana shunchasi. Davron tushundingizmi? Unaqa yaxshi tushunmadim. Qiyin, chunki bu qiyin narsa, haqiqatda qiyin topik. Depreciation nimaligini o'zi tushunish qiyin. Qo'pol qilib aytaylik, boyagi bizning 250 mingga qancha foydasi bor o'sha narsani. 10% ni biz ofis qilib ishlatamiz. Har xil.
Masalan siz bu yo'l bilan bormasligingiz depends ekan hammasiga javobingiz. Rostdan shunaqa. Chunki даже shuni ikkita yo'li bor. Masalan square footage $5 qilishingiz mumkin, 305 ga ko'paytirasiz, $400 deduction olishingiz mumkin. Faqat home office ga. Agar simplified way xullas depreciation schedule bo'yicha savollar bo'lsa bemalol Nigorani o'ziga to'g'ri yozaversin. Biz ikkita yo'li bor hisoblaydigan. Ikkalasini ham hisoblaymiz. Qaysi biri qulayligini ko'rib shuni olishingiz kerak. Masalan $450 oldik shundan. $450 uyga home office deduction qildik. Bir yilga $450. Ha, chunki ofis qilmay qo'ya qoldik uni, foydasi yo'q ekan uni. Biz 250 ming olligimiz bor, 450. Yo'q, agar bu simplified method. Masalan, agar balkim kimdir arendada yashaydi, mana shu kichkina joyi qilishmoqchi bo'lsa, u boshqa bo'lishi mumkin. Shunga umuman ko'rasiz. Qaysi yo'li, ikkita yo'li bor dedim-ku, ikkala yo'lni ham hisoblaymiz, ko'ramiz qaysi biri ko'proq deduction beradi. Shuni aytamiz, mana shu yo'li ko'proq deduction beradi, shuni ola qo'ygin deymiz. Shuni masalan $1000 deylik, $1000 home office ga ketdi, yana ikkinchi $1000 mashinadan mileage bo'yicha 2000. 2000 chiqdik. Keyin inventory, qanchaga sotib oldilar, qanchaga sotdilar, packaging, other expenses shu qo'shiladi. Shundan 50 ming topgan bo'lsalar, I don't know. Masalan 55 ming rasxod deylik. Chunki ko'pincha rasxodlar mana shu depreciation, non cash expenses deb bular. Qog'ozda loss bo'lib ko'rinadi, o'sha ko'pincha 5000 loss siz W2 income dan offset qilsangiz bo'ladi. Mana shu menimcha asosiy narsa bo'ladi. $250 ming oylik qilayotgan bo'lsa, erini pozitiv W2 sini offset qila oladimi? Deylik, eri 200 ming qildi. Biznes bo'lsa offset qila oladi. Birinchi yilda xotini 50 ming zarar qildi, eri 250 ming foyda 200 ming daromad qildi. Siz o'sha boshqa couple gapiryapsiz, chunki birinchi coupledingiz ikkalariga 250 foyda qilganda, foyda qilganda. Endi men ssenariy berganim, agar butun xarajatlarni yozib yurdida, qaradingiz, biznes bu yil foyda qilmadi, negativ olib keldi. Negativ bo'ldi. Negativ bu yoqdagi pozitiv income'ni offset qiladi. Total income dan offset qilsa bo'ladi. Unda ham naqa desa bo'ladimi? Xulosa qilib, birinchidan soliq to'lamaydilar, to 15%, 3%, 15.3% to'lamaydilar. Chunki уже net income is negative. Chunki naqa minus income qildida. Endi men bu juda ham anaqa ko'p odamni so'raydigan savol shu-da. Sizga ham keladi bu savol. Xotinimiz xotini deylik, yo W2 income qilgandan ko'ra yoki agar kam income qiladigan bo'lsa, yoki uyda shunday o'tirgandan ko'ra qanaqadir biznes qilgani yaxshi-da erini income uchun. Biznes har doim qilgan yaxshi. Biznes har doim xarajatlarga foydasi bor. To'g'ri. Minusda bo'lsa, faqat shu boya aytganingizdek hobbi bo'lib qolmasligi kerak-da, haqiqiy biznes bo'lib. Haqiqiy biznes bo'lib, haqiqiy biznes. Anulari bor. Yozganlari bor, qaysi narsa hobbiga kirib ketadi, nima bo'lsa biznesga kirib ketadi. Bitta classificationlari bor, qani o'xshadi. Bu muammo ko'pchilik. Nimaga? Lekin bu rosa ayrisi auditga moyil narsa. Nimagaki? Chunki ko'pchilik biznesim bor deydi, o'zligini YouTube anaqalarni ham write off qilishaveradi. Hamma narsani o'shanga qo'shib yuborishadi. Bu shunaqa hamma personal subscriptionlarni ham shunga qilishadi. Lekin ovqat o'shandan yeydi. Ovqatni ham bor bo'shada. Yoki grocery store-ga boradi-da, hammasini birga qilib tashlashadi. Alohida qilish kerak shu narsalar. Lekin nimasi biznesi, nimasi yaxshi write off. Masalan, o'zlarini education, traininglarga to'lashligi mumkin o'sha biznes hisobidan. Men shuni o'rganmoqman. Menga til o'rganishim kerak shu ishni yaxshi qilish uchun yoki boshqa narsa o'rganishim kerak. Shu narsalarni after tax like before tax write off qiladilar-da. Masalan, agar shunaqa biznesingiz bo'lmasa, bir narsa o'rganmoqchi bo'lsangiz, hech qanaqa narsa yo'q, o'zingiz to'lashsiz, уже qimmatroq tushadi. Shunga menimcha bu juda ham muhim ko'p oilalar uchun. Men kim bilan gaplashsam, asosiy savol shu bo'ladi. Shunaqa yonimda yana W2 income bor, yonimda biznes ochsam qanchalik menga foydasi bo'ladi degan savol ko'p kelaveradi. Sizni bitta anaqangiz messages biznes ochish kerak. Biznes ochsa yaxshi. Men umuman biznes ochish anaqa to improve well-being of our diaspora lekin odamlarimizdan anaqasi yuqori bo'lishi uchun men support qilaman shu biznes ochishlikni. Endi boy biznes bilan income qilib turib
pastga olib keldikda ana itemize haqida qisqacha tushuntirib o'tib keting. Ya'ni boya standart deduction'ni tushundik. 27 mingga shunday davlat o'zi beradi. Endi itemize qilganimizda ichiga qisqa qilganda 1 2 3 qilib nimalar kirib ketadi? Masalan, itemize deduction'da eng katta narsa oladiganingiz bu mortgage interest bo'ladi. Mortgage interest masalan hozirgi interest rates 7-8% bo'lgan. 20 ming 18-20 minglargacha boradi. Masalan bizada Arlington Virginiyada deylik yoki Arlington bizada yashaydigan anaqalar uylar qimmat. Shuning uchun ham interest expense juda ham yuqori. Masalan, o'ylang 20 ming interest expense bo'ldi yiliga. O'sha 800 minglik yoki 900 minglik uyingiz bo'lsa, yana 10 ming dollar minimum property tax to'laysiz. Yana 2-3 ming property tax to'laysiz mashinalaringizga. Chunki har bitta oilada 2-3 ta mashina bor. Agar shuni hisoblasangiz, 2 ming property tax, 20 ming interest, mortgage interest, plus 10 ming property tax. Уже 32 ming. Ana boya 27 dan oshdida, shunga aytmazga o'tasiz. Da, immediate aytmazga. Lekin arendada tursangiz, afsuski buni qila olmaysiz, shu uchun sraza 27 ming. Standart deduction olish kerak. Standartida. Demak, uyingiz bo'lsa, butun xarajatlaringiz 27 mingdan ko'proq bo'lsa, itemize deductionga o'tgan yaxshiroq osida. Ha. Endi itemize deductionga yana nimani qo'shsak bo'ladi? Uydan tashqari. Asosiysi shu, ularda bir nechta anaqasi bor. Masalan, keyingilarni qualify qilish qiyin, donations bo'ladi. Donations qilishingiz mumkin. Donations juda ham yaxshi tool, nimagaki sizni bitta tax bracketdan ikkinchi tax bracketga tushirib qo'yish mumkin. Shu ozgina xayriya qilsangiz, xayriya qilsangiz, ha. Nodavlat tashkilotlarga xayriya qilasiz. Nodavlat tashkilotlarga xayriyat qilasiz. 503 GoFundMe'larga qilsangiz ham kirsa kerak. Oddiy ham. O'sha sizda proof bo'lish kerak-da. Xayriya qilgan hisobida. Xat bo'lish kerak. Xayriya qilgan tashkilotingiz ham o'sha 501 C 501 C bo'lish kerak-da. Ha, shunaqa bo'lish kerak. Ya'ni menimcha men savolimga javob oldim. Ya'ni shu standart bilan itemize gaplashdik. Ya'ni yana medical expense ham bor. Agar itemize qilsangiz 7.5% mi? Agar medical expenses 7.5% общий anaqadan ko'proq bo'lsa, menimcha uni ham ozgincha deduct qilish mumkin. Bu HSC dan tashqari yana alohida xarajat qilgan bo'lsangiz, uni qo'shishingiz bo'ladi. Lekin unga qilib o'tish juda qiyin. U juda ham katta operatsiyalar, tam minglab operatsiya bo'lishi. Unga tushish qiyin hozir. O'shaning uchun ko'p ko'rmayman shuni ishlatilayotganini.